Tuzilgan shunaqa qora dastur. Piyodasan yo'qmi mashina, ozgina pastur. Voy, kasal bo'lsa doktorlar hammasi g'amxo'r. Kambag'alni joni og'risa, navbatda jim tur. Yo bo'lsa bo'ldi bitta yangi iPhone. O'tdi vaqt maqsadsiz, doim birga shayton. Qora jenta uch to'rtsi pul ol senga maydon. Tulki, bo'ri, ilon, o'zi shularmi hayvon? Yo shunchalar qimmatmi shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi? Yo'qmi inson qiymati? Dunyo shunchalar qimmatmi shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi? Yo'qmi inson qiymati? Tan olaman, ko'p narsa bog'liq pulga. Suzmayman mayli qarshi oqimga. Kechib ketdi bir chaqa deb og'ir botdi dilga. Bor bog'liq narsalar pulga emas, ko'ngilga. Aytaman bitta gapni o'sha boy zo'rlarga. Savol javob bitta joyda sen va pulga zorlarga. Sevganim berishmadi do'stman qora tunlarga. Yor yor bilan ketdi qasri borlarga. O'ylab qolaman.